Qildingiz, do'stlar, issiq sovuqda qiynalib ketyapsiz. Mana shunaqa bazalt mahsulotini oldingiz, bazaltni qo'yib turib, tevasidan shunaqa tunukamiz qatirdingiz. Hamma yoq yaxshi, issiq sovuq zo'r bo'ldi, lekin mana shunaqa yomg'ir yog'adigan bo'lsa, do'stlar, dang'ir do'ng'ir qilaverib joningizga tegdim. Buni yechimini topdim, turib шипер qo'ydingiz, hamma yoq чётко, шипер baquvvat bo'lyapti, sinovdan o'tgan, lekin, do'stlar, rangli qilaman turib, tevasiga rang sochaman desangiz, xunuk bo'lib qolyapti. Mana sizga yechimi, do'stlar, 8 xil цвет da bo'ladi, ya'ni bu kompozit черепица mahsuloti bo'ladi. Eng qizig'i, bunimiz 6 слой bo'ladi. Tevalariga ahamiyat beradigan bo'lsalar, endi, do'stlar, qirsangiz ham qirilmaydi, ya'ni bu tabiiy toshdan bo'ladi, 30-40 gacha issiq sovuqda qaytaradi. Eng qizig'i, do'stlar, пожар ga qanaqa bo'ladi deganlar uchun, mana, yoqsangiz ham tabiiy toshimizga hech nima bo'lmaydi. Orqasiga qo'lingizni ham qo'yib tursangiz bo'ladi, ya'ni ma'lum miqdorda issiq sovuqda o'zidan o'tkazmaydigan mahsulotimiz bo'ladi. Eng qizig'i, narxlariga keladigan bo'lsak, do'stlar, eng arzon narxi 10 dollardan boshlansa, eng qimmati, do'stlar, 10 dollar 70 sentgacha bo'ladi. Zavod tomonidan, do'stlar, 50 yilgacha garantiya beriladi. Undan tashqari, devorlar tevasida mana shunaqa narsalarga ham bo'ladi. Установка lari nihoyatda oddiy. Kimgadir qiziq bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqa etsalar bo'laveradi. Biz turgan joy Farg'ona viloyati, Kirgili mavzesida turibmiz.